Bugun 3-chi kun mehmondorchilik uchun yo'l olamiz. Mezbon esa Yulduzxon. Yo'q, Usmonova emas. Kundan-kunga ishtirokchilarimiz bir-biriga mahoratini ko'rsatib kelmoqda. Ishtirokchimiz oilali, albatta, oshxonada yaxshigina mahoratga ega bo'lsa kerak. Buni esa biroz fursatdan so'ng bilib olamiz. Hozir esa bozorlik uchun yo'l olamiz. Qani bo'lmasa, boshladik. Ismim Yulduz, Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani Yangi bozor dahasida istiqomat qilaman. 3 farzandni onasiman. Kasbim Yuqori Chirchiq tumani tibbiyot birlashmasi kasalxonasida reanimatsiya bo'limida hamshira bo'lib ishlayman. Qiziqishlarim juda ham ko'p. Kitob o'qishga juda ham qiziqaman. Kasbimdan tashqari bo'sh vaqtimda buyurtma uchun somsalar, chiburiklar tayyorlab turaman. Bu mening hobbim. Bu ko'rsatuvni juda ham sevib tomosha qilaman. Bu ko'rsatuvni 2 yildan beri tomosha qilaman. Juda ham yoqadi. Shu ko'rsatuvda ishtirok etishni juda ham maqsad qilgan edim, xohlagan edim. Mana chiqdim. Boshqa qizlarga ham chiqib ko'rishni va o'zligisini sinab ko'rishni tavsiya qilaman. Assalomu alaykum. Aloq pazandlik ko'rsatuvining 84-chi mavsum 3-chi ishtirokchisi Yulduz bo'laman. Bugun qizlarga o'zim taom tayyorlab beraman. Bozor qilishga ketdik. Niyatda olamiz. Ko'kat olamiz. Assalomu alaykum. Menga tovuq oyoqchalaridan berasiz. 4 dona bundan efili. Shu yarim. Keyin qiymangiz bor-a? Mol go'shti qiyma. Yarim kilo. Undan yarim kilo. Mol go'shti qiymangiz ham yarim kilo. 500 gram. Qiyma. Mol go'shtdan qiyma. 500 gram. Rahmat. Shirinligimiz uchun quritilgan sut ham olamiz. Guruch ham olamiz ovqatimiz uchun. Shirinligimiz uchun qaymoq olamiz. Salatimiz uchun mayonez olamiz. Ovqatimiz uchun un olamiz. Yog' olishimiz kerak. Tomimiz uchun yog' ham olamiz. Shirinligimiz uchun shokolad olamiz. Salatimiz uchun pishloq olamiz. Pishloq berib yuboring. Ichiga to'g'rashga. Mashinadan beraman. Bu nimaga? Eriydigan emas, ichiga to'g'rashga. Salat ichiga-da, anaqa maydalash. Bo'ladimi? Rahmat. Endi mehmonlarimiz uchun non olamiz. Assalomu alaykum, non bera olasiz. Mana bozorligim ham tugatib oldik. Endi qizlarga taom tayyorlash uchun uyga ketamiz. ...15 daqiqada bozorlik qilish qiyin ekan. Boshqa paytlarda har doim bemalol bozorlik qilib yurardim. Bozorlik qilish yoqdi. Yugurib-yugurib bozorlik qildik. Bozorliklarni qilib keldik. Qizlarimiz kelguncha shirin ovqatlarimizni tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi bo'lib pishloqli sho'ramizni tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi bo'lib tovuqlarimizni qaynab turgan suvga solamiz. Endi sho'ramizga kartoshkalarni to'g'lab solamiz. Mana kartoshkalarimizni to'g'rab oldik. Endi qaynab turgan sho'ramizga solamiz.
Ovqatimizga sabzini cho'rkadan o'tkazib olamiz, piyozimizni to'g'rab tayyorlab olamiz. Endi piyoz to'g'rab olamiz. Endi yog' quyib, masalamizni qovurib olamiz. Endi qovurilayotgan piyozimiz ustiga qirg'ichdan o'tkazilgan sabzini solamiz va buni ham qovurishni davom ettiramiz. Mana endi qaynab turgan tovuq yog'chalarimizga qovurilgan masalig'imizni solamiz. Ana endi asosiy taomimiz asatik dolmani tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi bo'lib 500 gram qiymani idishimizga solamiz. Idishimizni chetga olib qo'yib, 2 dona piyozimizni to'g'rab olamiz. Piyozimizni maydalab to'g'rab olamiz. Endi qiymamizga 2 dona maydalab to'g'ralgan piyozimizni solamiz. Endi qiymamizga yuvib tozalangan guruchimizni solamiz. Massamizga ko'z bilan chamalab yog' solamiz. Endi asatik dolmamizni o'rab olishni boshlaymiz. Endi karambargiga o'rab olamiz. Endi asosiy taomni qovurish jarayonini boshlaymiz. Kartoshka, sabzi hamda piyozlarni to'g'rab olamiz. Endi qizib turgan qozonimizga yog' solib, masalliqlarimizni qovuramiz. Birinchi bo'lib piyozimizni solib qovuramiz. Asosiy taomimizni masalliq qovurilguncha salatimizni tayyorlab turaman. Birinchi bo'lib qaynatilgan tuxumni qirg'ichdan o'tkazib olaman.
Bunu idishga solamiz. Endi qirg'ichimizni voy, yana qirg'ichimizmiş. Pishloqni qirg'ichdan chiqarib olamiz. Endi pishloqni qirg'ichdan chiqarib olamiz. Endi piyozimiz ustiga kartoshka va sabzimizni solamiz. Endi hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Qirg'ichdan chiqarilgan barcha masalliqlarimizni to'g'ratchiga solib, aralashtirib olamiz. Salatimiz uchun ko'katlarimizdan to'g'rab olamiz. Endi bunga ozgina tuz solamiz. Salatimizga mayonezni aralashtirib olamiz. Endi mandarinli salatimizga shakl berib olamiz. Mana salatani yoyib olamiz. Qirg'ichdan chiqarilgan sabzini yoyib olamiz salatanga. Endi buni shunday shaklda xuddi shunday qilib dumaloq shaklga keltirib olamiz. Va salatimiz mandarin shaklidagi salat bo'lib chiqadi. Endi bunga barik qo'yib, yasatib olamiz. Mandarin ko'rinishiga keltiramiz. Qolganlarini ham shu tarzda tayyorlab olamiz. Asosiy taomimizni tayyorlashni davom ettiramiz. Qovurilgan masalliqimiz ustiga dolmalarimizni chiroyli qilib taxlab terib olamiz. Endi taxlab olgan dolmalarimiz ustidan qaynagan suvni quyib olamiz. Ko'z bilan chamalab quyib olaveramiz. Endi past olovda 30 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Qaynab turgan sho'rvamizdan tovuq oyoqchalarini olib, yaxshilab titib olamiz. Mana maydalab olgan tovuq go'shtlarimizni sho'ramizga qaytarib solamiz. Sho'ramizga tvorogli pishloqni solamiz. Sho'rvani qizlarimiz kelguncha past olovda qaynatib qo'yamiz. Ular kelishgach, oldilariga issiq qilib tortib qilaman. Shirinlikni tayyorlashga navbat yetib keldi. Shirinligimiz uchun 200 gram unni elab tayyorlab oldik. Idishimizga 200 gram sutni solamiz. Endi bir dona tuxumni chaqib solamiz. Endi bir osh qoshiq o'simlik yog'i solamiz. Endi yaxshilab aralashtirib olamiz.
Endi masamizga ozozdan un solib aralashtirib olamiz. Mana masamizga un solib oldik, endi yaxshilab aralashtirib olamiz. Masamiz tayyor bo'ldi. Mana endi bilinchiklarimizni birin-ketin pishirishni boshlaymiz. Qolganlarini ham shu tarzda tayyorlab olamiz. Mana bilinchiklarimizni pishirib oldik. Endi kremni tayyorlashni boshlaymiz. Buning uchun qaymoq hamda quyib turilgan sut kerak bo'ladi. Birinchi qaymoqni idishga solishdan boshlaymiz. Endi quyultirilgan sutni solamiz. Endi buni yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Kremimiz tayyor bo'ldi. Endi bilinchiklarimizni birma-ketin krem surib taxlab olamiz. Endi eritilgan shokoladni ustiga surib olamiz. Mana deyarli shirinligimiz tayyor bo'ldi. Mana shirinligimiz ham tayyor bo'ldi. Qizlar kelguncha muzlatgichga qo'yib qo'yamiz. Shuning bilan oshxonadagi ishlarimni tugatdim. Endi qizlarimizni mehmon qilishga tayyorgarlik ko'raman. Oshxonaga keladigan bo'lsak, oshxonada ishlashga qiynalmadim, taomlarni tayyorlashga ham qiynalmadim. Har doim qilib yurgan taomlarim. Lekin shirinlikka kelganda ozgina shirinlikda qiynaldim, kremi ko'nimdagidek chiqmadi. Qolgan taomlarimni yaxshi chiqdi deb o'ylayman. Hammaga xayrli kech azizlar. Assalomu alaykum. Sevimli telekanalda har doimgidek Olov pazandaning 84-chi mavsumi va biz Yulduzxonning xonadonlari 3-chi ishtirokchini uydamiz. Qizlar xush kelibsizlar. Yaxshimisizlar va bizda jajji mehmon. Bugun ergashdilarmi deymana? Bo'lmadi oxiri. Bo'lmadimi? O'z birinchi kuni isbotlagan edilar bo'lmasligini o'zi. Yasha toy bola, yaxshi qilibsiz olib kelib. Kayfiyatingizlar? Alo darajada. Xo'sh, Diyoraxon, Qoraqosh qiz qanilar? Sal kechiqyaptilar. Lekin kelyaptilar. Juda ham yaxshi. Unda vaqt o'tkazmasdan boshlayveramiz. Kelsalar davramizga qo'shilaveringlar. Xo'sh, go'zalim. Bizga ketgandan keyin ham qaynan turg'izib qo'yib, Instagramga qarab videolar oldingizmi, to'g'risini ayting. Albatta-ya, istaralar oldik. Charchamadingizmi kechasiz? Ozgina charchab oldim, bitta uxlab yana o'zim keldim. Hozir hamma charchoqlar chiqdi. Kayfiyatingiz? Alo darajalar. Juda ham yaxshi. Hammangizga omad tilayman. Yulduz opa, keling opaginam. Opam bugun nimalar qo'yladi deganda, hammamiz ichimizda kattasilar, nimalar pishirib tashirganlar bugun. Shu jama olaman, men olaman ikkinchi kun deb mana talashdilar. Men yutdim keyin ikkinchi kun mana oldim. Ko'ramiz oxiri nima bo'lar ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yuzapa xormay opagina. Qoldinglarmi? Charchamay? Qoldi. Mariyampa yaxshimisiz? Qoldingizmi? O'zingiz yaxshimisiz opagina, ham charchamayapsizmi? Ha, yo'q, kayfiyatlaringiz yaxshi, a'lo darajada. Ko'ylaringiz yarashtiradi sizga. Naqa ko'p chaqqon kelin bo'lib bugun ham ro'mollar taqib. Ajab yarashganini qara. Nimalar qo'yladingiz opam? Hamma narsa tayyor. Juda ham yaxshi. Bir soatda tayyorladingiz. 2 soat. Totuv 20 daqiqada. Yashang. Bozorlarga necha pul sarfladingiz? 411 ming. 411 ming. Necha daqiqa ketdi? 14 daqiqa. 14 daqiqa. Juda ham yaxshi. To'rtdan tayyor. Yashang. Yaxshi o'tiribsizlarmi, qizajonlar? Charchadim. Bu salatmi yoki mandarin? Mandarin.
Mandarinli salat, lekin ichiga mandarin qo'shilmaydi, ko'rinishi mandaringa o'xshagan. Azizlar, bunaqasini birinchi marta ko'rdim. Haqiqiy san'at asari bo'libdi qizlar. Olinglar. Nomi nima bu salatingizni? Osha mandarinli salat. Mandarinli salat. Xo'sh, salatlarni Diyoraxonga qo'yib qo'yinglar, kelib qolsalar, ha, qo'yavering shu yerga. Juda ham chiroyli chiqibdi. Ko'rinishi juda ham ishtaham ochdi qizlar. Ta'miga ham rosa qiziq qo'yman, chunki Olov pazandada bunaqasini men birinchi marta ko'rdim, birinchi marta tayyorlandi. Ta'mi ham juda ham mazali bo'lsa kerak-a. Hozir ko'ramiz, yeb, siz ikkinchi taomga tayyorgarlik ko'ravering. Yoqimli ishtaha, rahmat. Bora qoling. Bizga esa olg'a, olinglar qizlar, yoqimli ishtaha bosdik. Noy deganlar bemor olishinglar mumkin, behijolat. Salatingiz yangi yilga qilardik lekin. Yangi yilga. Juda ham yaxshi ko'raman salatni. Ammo o'zlari bir fantaziya qilibdilarmidimmi? Bormidi bu salat? Juda ham zo'r salat mazasi, ham nejni. Biz yaxshi ko'raman salatni. Xo'sh, Gulmiraxon, sizga savol berish xolamayman. Shu. Xolamayman. Yo'q, go'zalim o'zi ko'rinib turibdi. Yashang, yoqimli ishtaha, hech ham so'ramayman sizdan. Xo'sh, Malikaxon, qalay bo'lib savol? Ta'miga gap yo'q. Ajoyib. Juda ham ajoyib. Kamchiligi bormi, go'zalim? Yo'q, kamchilik topolmadim. Kamchilik topolmadingiz. Xo'p, yoqimli ishtaha, oling. Mohiraxon, Nabil, qalay bo'lib ta'mi, go'zalim? Ta'mlari yaxshi. Bormi kamchilik? Hozircha yo'q. Hozircha yo'q. Nega hozircha? Kamchilik bo'lishini kutyapsizmi deyman-a? Kamchiligi yo'q. Yo'q, savat yo'q. Xo'p. Olinglar, yoqimli ishtaha, davom ettirishingiz mumkin. Farzandingizga bu soat tayyorlab bersangiz, hech ham rad etmasdan yeyiladigan soat bo'libdi, chunki ko'rinishi e'tibor tortadigan va farzandlarimizni ko'rganda kayfiyati ko'tariladigan soat bo'libdi azizlar. Tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilgan bo'lar edim. Hozir esa navbat ikkinchi taomga. Mandarin salati ko'rinishlari va ta'mi menga juda ham yoqdi. Mandarinli salat boshida to'g'risi o'zim ham mandarin deb o'ylabman. Qarasam salat ekan. Yaxshi, mazasiga gap yo'q. Menga yoqdi. Mandarin salatdan hech qanaqa kamchilik topmadim. Ta'mlari ham, olib kirishlari ham rosa zo'r bo'ldi. Yulduz opa. Rahmat. Olinglar qizlar, nimadan qolib qo'yishadingiz? Qandoq chig'in sho'rva bu endi? Bu pishloqli sho'rva. Pishloqli sho'rva. Diyoraxon azizlar hali ham yo'ldalar kelyaptilar, qo'yib keturing. Pishloqli sho'rva. Adashmasam, magiz ravonlardan rosa foydalanibsiz-a? Ranglar chunki juda ham chiroyli chiqibdi. Shu sovmasdan ichib ta'miga baho beramiz. Siz esa ikkinchi taomga tayyorgarlik ko'ravering, opa. Rahmat. Bilaman, zo'r chiqdi, shamollashga dahshat sho'ri bo'libdi. Mohiraxon, qalay bo'libdi, go'zalim? Yaxshi, zo'r. Mehmondorchiligi zo'r. Mehmondorchiligi zo'r, a? Ortiq savol bermayman, yoqimli ishtaha. Malika, ta'miga baho beramiz, go'zalim. Tuzi sal ko'proq bo'libdi. O'z me'yorda ichasizmi yoki? Me'yorda. Me'yorda. Pastroq yemaysiz? Yo'q. Boshqa kamchiligi bormi? Yo'q, boshqa kamchiligi yo'q. Xo'p, oling. Go'zalim? Taqsatmaga esa ichib qo'yarardim. O'zi bugun ko'ryapman o'zi. Dahshat zo'r. Xo'p, ortiq savol bermayman. Diyoraxon hali ham yo'lda kelyaptilar. Olinglar, yoqimli ishtaha. Azizlar, biz esa navbatni 3-chi taomga beramiz. Suyuqlik ovqati ham juda ham mazali manbo. Tuzlari ham, ko'rinishi ham, mazasi ham zo'r. Menga yoqdi. Suyuq ovqat bu ham yoqdi. Mazasiga gap yo'q. Pishloqlari juda ham joyida, hammasi juda ham zo'r. Suyuq ovqatlarini agar oxirgacha ichsiz, sho'r tuzi sal balandligi bilinadi. Lekin doro ichsiz, uncha bilinmaydi. Masalan, kam ichsiz bilinmaydi. Ko'proq ichsiz, taxir anu sho'r ta'mi uje og'izga yana qilib qolar ekan, bilinar ekan. Bu balga ta'sir qilmaydi. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Oh, o'zimizning milliy taomlar. Bay. Men juda ham yaxshi ko'raman qizlar, olinglar. Xo'p, o'z mamchilikni o'zim olib qolaman. Olinglar. Bunisi esa menga buncha chiroyli bu, san'at asari qilib tashladingiz. Savolim. Qara kerak. Qozonda bormi yana? Bor, ko'p. Bir qozon. Juda ham yaxshi ko'raman bu taomni. Menimcha bu taomni yaxshi ko'rmagan odam o'zi bo'lmasa kerak. Har kuni yesam me'damga tegmaydigan taom. Asar tegdi olma.
Aha, qo'l ko'zingiz dard ko'rmasin. Rahmat. Xo'p, berib o'rasizlar. Rahmat. Sizniki tayyorlaring, boshlang'i opa o'rasa qaychalasiz. Ha, osh bo'lsin. Xo'p, borib qoling. Tamamını tamamını benden soramaydı. Soramaydı ki bu çınarlı. Ben buldum şu sizden soramış. Şunu sakrap sakrap otup gittim ha. Alın yakalım işte. Alın ile kızla. Ben şimdi. Kötü sizde Allah'ın bala kazandığı kendinize mi azal iş kodu? Ben ne kadar sen sevmemelik miyim? Alın yakalım işte. Hiç kaysa kazan gelişmeyi ben değilim. Onu bile bilem. Kusumuzu bırakırken. Azizler, ben nimani yaxshi ko'raman. Ayniqsa bizani o'zbek xalqimiz ichida bu bor gap menimcha yemagandan ko'ra inson yeganiga xursand bo'ladi-da. Rostdan o'zingizga olmang bu gapimni. Men juda ham xursand bo'laman. Bir xil qizlar bor-da, hammasi emas, bir 5-6 ta mavsum ichida bitta chiqib qoladi. O'sha taom yoqmagan bo'lsa ham yaxshi chiqibdi deb mazza qilib yeb beradigan qizlar bor-da va men shu xarakteringiz uchun alohida rahmat aytaman, chunki pishirgan odamga nisbatan ham atrofdagilar shaxsan men sizni yotganingizni ko'rib kayfiyatim ko'tarildi. Men Jundiz opa mazza qildi deb xursand bo'lsalar kerak, bab hamma pishirgan taomni qolmasa voy mazza qilibdi-re deydi-ku, kayfiyat ko'tariladi-yu. Shuning uchun go'zal sizdan so'ramayman, bo'ldi, yuring, davom ettiring. Xo'sh, Malikaxon, mazasiga gap yo'q. Lekin sal yog'li bo'libdi. To'g'risi yog'ni uncha yoqtirmayman. Yog'li ovqatlar. Qat'i yog'li bo'lgan go'zal. Birinchidan quyuq ovqat, yog'li degan joyiga keladigan bo'lsak, bilasizmi nima, Malika? Men buni har doim qizlarga aytganman. Çünkü qolgan qizlar to o'z yerini gal yetib kelmaguncha meni Maryampon bu qiz yonini olyaptilar deb o'ylashligim mumkin. Shuncha aytmoqchi bo'layotganim, ertaga sizga galingiz kelsa ham, sizni pishirgan ovqatingizga nisbatan kimdan nohaqlik qilsa, qani oldin javob ber. Qattada siz uchun men talashaman. Ya'ni men boshlovchiman, meni vazifam shu yerda haq va nohaqlikni o'rtaga qo'yib berish. Kelishdiki, yog'li deyotgan joyingizga keladigan bo'lsangiz, mana shaxsan o'zimni yog'li degan joyi xayolimni bir chekkasiga ham kelmadi. Qati yog'liq va nimasi yog'liq? To'g'risi o'zim yog'li ovqatni yoqtirmayman. Xo'p, yog'li yemayman. Shuncha. Yog'li taom yoqtirmaysiz, lekin yog'li degan joyi qani bo'ldi, go'zalim? Men yog'li nima yog'li bo'lgan? Anosi. Qaysinisi? Galupsisi yog'liroq bo'ldi. Galupsisi yog'liroq bo'lgan. Qolgani? Qolgani yaxshi. Qolgani yaxshi. Xo'p, o'rta operator savolim bor sizga. Guruch bilan bulg'or qalampirinchidek qiyma birmi yoki boshqa-boshqa? Bir. Bir xil. Chunki yog'li bo'lmagan go'zalim. Bulg'or qalampirining ichida ham va karamga ham to'g'ri o'ralgan qiyma bitta qiyma. Yo'q, men uchun yo'q. Qana qilib, qop karam yog'li bo'lmagan deyapsiz go'zalim? Ichidagi bulg'or qalampir lekin yog'li bo'lgan deyapsiz. Yog'li bo'lmagan. Xo'sh, Mohira. Yog'li bo'lganmi? Biz hali yetib davom etamiz. Xo'p, Gulmira. Chotki bo'lgan. Hammasi me'yorida. Men uni isbotladingiz menga me'yorda bo'lgan yog'li temasiga keldi, chunki nohaqlik qilish nohaqlik bu menimcha. Mani fikrimcha bu nohaqlik, chunki yog'liq emas. O'zi anaqa yog'li unchalik yaxshi ko'rmayman, balki o'zini anaqa nima deydi, tam sezish organlari boshqachadir. Qizlar, yog'li deyapsizlar. Men ham yedim shu taomdan. Yog'li degan joyini o'zi yo'q, bu qop-qora qiyma va guruch bor ichida. Menimcha bularga usti yog' tushgan, lekin menga hammasi zo'r ko'rdi. Silliq ketdi bari. Men bilmadim, yog'li degani qiyalarni qabul qilmayman, lekin yog'liq emas. Mohira berasizmi? Javob go'zalim. Kamera bilan yolg'iz qolganda. Kamera bilan yolg'iz qolgan. Lekin men xolardim shu yerda fikr bildirishingizni, chunki yog'li temasiga juda ham qattiq miyam taqalib qoldi-da. Iloji bormi shu yerda berish javobni? Agar bilan xulosalari bilan kelib chiqqanda yog'li desalar, men uchun normalni yo'q, o'rtacha. Ya'ni qiyma yog'li qiyma. Endi balkim bularni anaqa ta'mlarini. Men uchun o'rtacha. Tushunarli. Azizlar, navbat shirinlikka. Asosiy taom assorti galupsi. Menga juda ham yoqdi. O'rashlari ham, ta'mi ham, podachasi ham, ko'rinishi hammasi a'lo darajada. Menga yoqdi. Asosiy taom to'g'risi hozirgi kunda yog'li ovqat yemayman uncha. O'shaning uchun uncha yoqmadi. To'g'risi yog' ko'payib ketgan. Asosiy taomlarda lekin seziladigan narsalar bor. Menimcha azgina tegini olganmi deyman, chunki toki dolma bilan karamda kuygan ta'mi kelib qolgan. O'sha asosiy taomida keyin aytsam, tuzlari ham ozgina balandroq bo'lgan kartoshka
shim bo'lgan hamma tuzli kartoshka, lekin ancha-muncha balandroq bo'lgan. Galaktilarga nisbatan kartoshkada tuzlar tuzi balandroq. Siz kelibsizlar? Xush vaqt bo'ling, opaginam. Ah, bilan qo'yladiklar. Olinglar qizlar. Yashang. Xo'sh, bu diyoraxonga qo'yamiz. O'z gap kelmadingizmi, opa? Oshxonada ozgina ishim bor. Sizlar bemalol yuring. Xo'p, mayli. Ishingizga qaraveringsiz. Qizlar, rahmat. Qizlar, sizlar olinglar. Hammangizga yoqimli ishtaha, olinglar. Shirinligimizga keladigan bo'lsak, menga unchalik yoqmadi. Qolgan hamma taomlar a'lo darajada, shirinlik sal mehmondorchilikka to'g'ri kelmaydiganmi deb o'ylayman. Lekin bolalarga ertalab zavtrakka bemalol bersangiz bo'ladi. Shirinlikka gap yo'q, hammasi joyida. Menga yoqdi. Shirinlikka kelsa, shirinlikda balkim o'zlari shunaqa tayyorlagandirlar, lekin sal quruqroqdek bo'lib qolgan menga. Shunaqa tuyuldi. O'z retsepti bo'yicha shunaqadir, lekin menga quruqdek tuyuldi. Kremi kam bo'lgan. Ish shirini kamroq. Taomlardan hech qaysisini yeb ko'rmadim, faqat shirinlikni yeb ko'rdim. Shirinligim ko'nimdagidek chiqmadi. Sababi krema o'xshamadi. Qolgan taomlarning ko'rinishi o'zimga yoqdi. Biz ishtahini ochib yubordimmi? Chunki ko'pchilik aytadi, "Maryam, rostdan maza qilsin shu taomlarni" deyishadi. Har safar shu gapni eshitsam, xijolat bo'laman ekranga qarab yeyishga. Shuning uchun bu ko'rsatuvni yakunlab, shirinlikni undan keyin yeyishni davom ettiraman, chunki ajoyib chiqibdi. Azizlar, hozircha xayrlashamiz. 10 baholi sistemasida men 9 ball qo'ygan bo'lardim. Sabab shu bitta shirinlik. Shirinlik demasangiz, hammasi a'lo darajada. Mehmondorchilik uchun Yulduz opamiz ishtirokchiga kattakon rahmat. Shuncha harakat qilganlar uchun. 10 balli baholik sistemasida 9 ball beraman. Sababi asosiy ovqat sal yog'liroq bo'lib qopti. O'shaning uchun biroz noqulay bo'ldi. Mehmondorchilik uchun Yulduz opaga kattakon rahmat. Keyingi safar men uyimda mehmon bo'lasizlar degan umiddaman. 10 balli baholik sistemasida men ularga 8 ball beraman. Sabab shu galopsi asosiy taomlarida o'sha kuygan ta'mi kelgani uchun va kartoshka sal sho'rroq bo'lib qolgani uchun, shirinliklarida shakari kam, quruq bo'lib qolgani uchun. Bugungi mehmondorchilik uchun avvalambor katta rahmat. Yaxshi kutib oldilar. Iliq kutib oldilar. Ovqatlanib ko'rishlarini ham zo'r olib kirdilar. Buning uchun katta rahmat deyman. Mehnatlari endi bitta ovqatdan kamchilik topish juda qiyin-ku. Har bir ovqat tagida odam mehnati bo'ladi-yu. Lekin shu 8 ball qo'yganimga xafa bo'lmasalar bo'ldi. Oilangizga har doimgidek tinchlik va xotirjamlik tilab qolaman. Bor yo'g'i yana bir kundan so'ng ertaga biz Malikaxona xonadonlarida ko'rishguncha deb qolaman. Hozircha esa xayr azizlar. Tirbandlikda qolib ketgan ishtirokchimiz Diyora ko'rsatuv so'ngida, ya'ni muxlislar bilan xayrlashgach yetib keldi. Kechdan ko'ra kech deya taomlarni birin-ketin taqdim etib, ularning fikrlarini bilishga qaror qildik. Bu reality show. Bizning ko'rsatuvimizda bunday hollarning bo'lishi tabiiy. Diyoraxon salatni tatib ko'rishni boshladi. Ozgina kech qoldim. Yo'llar tirbandligi ham sabab bo'ldi. Taomlarni yeb, baho berishga tayyorman. Mandarin salatini yeb ko'rdim. Ta'mi a'lo darajada menga yoqdi. Suyuq ovqat yeb ko'rdim. Mazasi, tuzi hammasi joyida. Menga yoqdi. Asosiy taomni yeb ko'rdim. Ko'rinishi, bezaklari juda ham chiroyli edi. Menga yoqdi. Tuzi ozgina baland edi, lekin qolgan hamma narsasi joyida edi. Shirinlik chiroyli, mazasi ham yaxshi. Menga yoqdi. 10 ballik baholash sistemasida 10 ball beraman. Bugungi mehmondorchilik uchun Yulduz opaga kattakon rahmat. Bugungi kunim juda ham qiziqarli, esda qolarli bo'ldi. Kamera bilan ishlash juda ham qiyin ekan, oson emas ekan. Oson deb o'ylardim, lekin juda ham qiziqarli, maroqli, charchoqlarim chiqib ketdi. Bu kun unutilmas kun bo'ldi. Meni qo'llab-quvvatlagan turmush o'rtog'imga, oila a'zolarimga kattakon rahmat.